Yer bir qaraganda ulkan va tuganmasdek ko'rinadi, biroq sayyoraning bor yo'g'i 29,2% quruqlik tashkil qiladi. E'tibor bering, bu quruqlikning ham faqat 50-55%gina insonlar yashashi uchun yaroqli hududlar va qariyb 40% qishloq xo'jaligida foydalaniladigan yerlar sanaladi. Shu o'rinda diqqat qilishimiz kerak bo'lgan eng muhim jihat, bugungi kunda iste'moldagi yerlarning taxminan 33% turli darajada degradatsiyaga uchragan bo'lsa, qariyb 25% sho'rlanishdan aziyat chekmoqda. Aytish o'rinli, sho'rlanish, chang, eroziya va iqlim o'zgarishlari dehqonchilikka salbiy ta'sir ko'rsatib, oziq-ovqat xavfsizligini keskin pasaytirib boryapti. Natijada global oziq-ovqat salohiyati keyingi 25 yilda 12% ga kamayishi va buning oqibatida o'z-o'zidan oziq-ovqat narxlari 30% ga oshishi mumkinligi prognoz qilinmoqda. Afsuski, ayni muammolar mamlakatimizda ham chetlab o'tmagan. Bugungi kunda 4,2 million gektar sug'oriladigan yer maydoni mavjud bo'lib, tuproqlarimizda sahrolanish, suv va shamol eroziyasi, degumifikatsiya va sho'rlanish kabi degradatsiya jarayonlari uchramoqda. Shuningdek, iqlim isishi bilan bog'liq ravishda qurg'oqchilik xavfi ham oshib bormoqda. Bu esa biroz unumdor yerni ham foydalanishdan chiqarib yubormoqda. Shu maqsadda bugunga kelib davlatimiz rahbari tomonidan sohaga jiddiy e'tibor qaratilib, yerning unumdor qatlamini saqlab qolish, sho'rlanish va cho'llanishning oldini olish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining alohida tuman, shahar va mahallalarni aholining yashashi va tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi uchun namunali hududga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni izchil va samarali tashkil qilishga zamin yaratdi. Mazkur hujjat bilan O'zagrostar Holding kompaniyasiga bir qator vazifalar yuklatildi. O'zagrostar Holding kompaniyasiga aholi tomorqalari va ijara yer maydonlarida tuproq va suv tahlillerini o'tkazish vazifasi belgilab qo'yilgan. Barchaga ma'lumki, qishloq xo'jaligida tuproqning agrokimyoviy holati qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishda muhim ahamiyatga ega. Tuproq va suv tahlillarini olish tuproqning kimyoviy elementlarga bo'lgan ehtiyojini aniqlashda, tuproqning tarkibi yomonlashuvi hamda yerning kuchsizlanishini oldini olishdagi muhim jarayon hisoblanadi. O'zagrostar Holding kompaniyasi mazkur qaror ijrosini bajarishda ikkita yo'nalishda ish olib bormoqda. Ya'ni Yangi O'zbekiston qiyofasidagi 33 ta tuman hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Yuqori Kengashi, xalq deputatlari, viloyat kengashlari tomonidan tasdiqlangan 330 ta Yangi O'zbekiston qiyofasidagi mahallalarda ishlar tashkil etilgan. Aholi xonadonlar ro'yxati shakllantirilib, grafik asosida kompleks ishlar tashkil etilgan. Bugungi kunda ixtisoslashgan kompaniyalar tomonidan hududlarda 10 mingdan ortiq tuproq va suv tahlillari olindi. Sodda qilib aytganda, mazkur hujjat qishloq xo'jaligi xodimlari uchun dasturil amal bo'lib, yerdan sifatli va mo'l hosil olishga asos bo'ladi. Ya'ni endilikda yer egalariga tuproqning holatidan tortib, unga qancha o'g'it qo'llashgacha bo'lgan muhim jarayonlar o'rgatiladi, zarur yordamlar ko'rsatiladi. Prezidentimizning qarorlari bo'yicha hozir tuproq tahlili namunalarini olyapmiz. Bundan asosiy maqsad ko'pchilik fermerlar yeriga shu azot, fosfor, kaliy, gumuslarning miqdorini bilmaydi. O'zi yerda oshishi u narsa. Qaysi o'simlikka mosligi ham shunda aniqlanadi. Masalan, fosfor ko'p bo'ladi, pomidor, sabzavotga, gulchilikka, masalan, bog'dorchilikka shu miqdorini ham aniqlab beryapmiz-da. Aholining fikri juda ham yaxshi. Chunki ular hanuzgacha yerning tarkibida nima borligini bilmayapti-da. Xursand hammasi, juda ham yaxshi bo'ldi. Bepul olib borib tekshirtirib kelyapsizlar. Keyin bu tahlillarning natijasini biz MFlarga olib kelib, mahalla fuqaro yig'iliga olib kelib taqdim qilamiz. Tushuntirishlarni ham olib boryapmiz. Tuproq tahlil nima uchun kerakligini tushuntirib boryapmiz. E'tiborga molik muhim faktor. Endilikda yerdan foydalanishda ilmga asoslangan tadqiqot natijalarini qo'llashga katta e'tibor qaratilib, qishloq xo'jaligining asosi bo'lgan tuproqlarda chuqur tahlillar o'tkazish hamda shu asosda zarur choralar ko'rish belgilandi. Bunda soha vakillari hamda olimlar hamkorligi yo'lga qo'yilib, o'tkazilgan tahlil natijalari keng ko'lamda foydalaniladi. Ekinlarni ekishdan oldin albatta tuproqni tahlil qilish kerak bo'ladi. Undagi azot miqdorini aniqlash kerak, fosfor miqdorini aniqlash kerak, kalin miqdorini aniqlash kerak. Ya'ni o'simlikka u yetarlimi, yetarli emasmi bilishimiz kerak. Ana shunga qarab turib, keyin o'g'itni normasini to'g'ri belgilashimiz kerak bo'ladi. Kerak emas o'g'it solavermasa,
Mana bu men sanab o'tgan bular makro elementlarda o'simlik uchun zarur bo'ladigan elementlar. Zarur elementlar bo'lgani uchun ham azotli o'g'itlar ishlab chiqariladi, fosforli o'g'itlar ishlab chiqariladi, kaliyli o'g'itlar ishlab chiqariladi. Masalan, sho'rlanishi aniqlandimi, sho'rga chidamli ekinlar ekiladi. Qum zarrachalari ko'p bo'lgan tuproqlar yengil tuproqlar, ishlov berish osonda ularga. Og'ir mexanik tarkibli bo'lsa, unaqa tuproqlar zich tuproqlar bo'ladi. Qumli tuproqlarda ildiz mevalilar yaxshi moslashgan bo'ladi. Og'ir mexanik tarkibli tuproqlarda o'zini ekini, qaysidir hududlarda o'rtacha sho'rlangan, kam sho'rlangan, kuchli sho'rlangan, qaysidir ekinlar sho'rlanishga chidamli, qaysidir ekinlar sho'rlanishga chidamsiz, sho'rlanish darajasiga qarab turib ham ekin turini tanlash mumkin. Tuproqdagi azot aniqlandi, tuproqdagi fosfor miqdori aniqlandi, tuproqdagi kaliy miqdori aniqlandi. Mana shu natijalar olinganidan keyin agrokimyoviy kartogramma tuziladi. Agrokimyoviy kartogramma bizani tilga aylantiradigan sodda xalqchil tilga aylantiradigan bo'lsak, bu tuproqni oshqozonini ko'rsatadi. Ya'ni kartada qarab turib, pastda eksplikatsiya. Mana bu hududda fosfor o'rtacha ta'minlangan ekan, mana bu hududda fosfor kam ekan, bu hududda fosfor ko'p ekan degan tushunchani beradi. Kam degan joylarga fosforli o'g'itlar ko'proq beriladi, ko'p degan joylarga fosforli o'g'itlarning dozasi kamaytiriladi. Bu kaliyga ham tegishli. Bu analiz natijalaridan keyin natijalarni olib turib kartogramma tuzishda foydalaniladi. Bu tuzilgan kartogramma 5 yilga xizmat qiladi. Konduktometr priborimizda 1 minutda ichida tuproqning sho'rlanish darajasini aniqlab beradi. Bugun tuproqni faqat dehqonning ko'zi bilan emas, ilm-fan, sun'iy intellekt va agrotexnologik innovatsiyalar orqali baholash davri keldi. Ayni yo'nalishda boshlangan ishlar esa yaqin kelajakda o'z natijasini ko'rsatadi. Zero tuproq hayot belgisi, uni asrash esa har birimizning ertangi kunimizga bo'lgan mas'uliyatimizdir.